بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بugün الله سبحانه وتعالى نين گزار اسم لردن بری بولمش کریم اسمه va undan mo'min musulmon bandaning nasibasi qanday bo'lishi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona bir harakat qilamiz. Mashhur sahih hadisda Rasul akram alayhisolatu vasallam Allohning go'zal ismlaridan 99 tasini sanab o'tgan hadisda ushbu Karim ismi Allohning 43-chi raqam bilan, ya'ni 43-chi o'rinda zikr qilingan. Alloh Karimdir. Allohning Karim sifati Allohning o'ziga nisbat berilganda birov so'ramasa ham, uni badaliga, evaziga biror narsa kutilmagan bo'lsa ham, o'z-o'zidan karamini, ehsonini, yaxshiligini ko'plab beruvchi zot degan. Shu bilan birga yana shu ismning ma'nolaridan biri har qanday nuqsonlardan qarama-qarshiliklardan pok bo'lgan zot. Yana bu ismni ma'nolaridan biri go'zal xulqlar, yaxshi sifatlar, karamlik ishlar sohibi degan ma'noni bildiradi. Albatta, Allohning karim deyish bilan Allohning maxluqi jumladan insonni karim deyishda orasida Alloh bilan maxluqchalik farq bor. Ruhiy tarbiya ulamolari aytadilarki, agar karim sifati bilan Allohning sifatlansa, u zotni ehsoni, in'omini nomlangan bo'ladi. Agar karim sifati bilan bandani sifatlanadigan bo'lsa, bandani yaxshi xulqi va ishlari nomlangan bo'ladi. Ana shu yaxshi xulq va ishlar yuzaga chiqib hayotga tatbiq qilinmaguncha mazkur bandani karim deb atab bo'lmaydi. Palonchi karamli zot ekan yoki o'zi maqtanib yuribdi, "Men karimman. Mani xohishim shu. Men shuni o'rganganman" deydi-yu, odamlar u ishini ko'rmayapti. Demak, u odamni karim demaydi. Ana o'sha ehsonini qilsa, karamini ko'rsatsa, xaloyiq undan manfaat olsa, keyin shu sifatni unga nisbat berilar ekan. Karim so'zi karam degan mastardan olingan bo'lib, buni turlanishlari ko'p. Ikrom, akram va shunga o'xshash bir qancha ko'rinishlari bor. Allohning boshqa sifatlaridan farqli o'laroq karim sifati nafaqat inson zotiga, balki hayvonatga va nabototga ham ishlatilar ekan. Karam so'zidan olingan bu so'zning asl ma'nosi yaxshiligi ko'p, barakasi ko'p, in'omi ko'p deb turib, karim inson, karim hayvon, karim demak o'simlik deyish mumkin ekan. Karim hayvon deganda mahsuloti ko'p, yegi ko'p, yomonlik chiqmaydigan hayvonlarni shu darajada atalar ekan. Daraxtlardan mevasi ko'p, haligi kam mehnat talab qilib ko'p meva beradigan, insonlarga ko'p manfaat beradigan, mevasi ham, bargi ham, shoxi ham hammasi foydali bo'lgan daraxtlarni arablar karim deyishar ekan. Jumladan uzumni kurum deydi daraxtini arablar. Ana bu, ya'ni karam so'zidan olingan turlanishlar juda ko'p narsalarga arab tilida ishlatilar ekan. Jumladan ikrom, ya'ni hurmatlash ma'nosida ham ishlatiladi. Xuddi shu ishlatishlar aynan Qur'oni Karimni o'zida kelgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qala allazi ishtarahu fi Misr li imraatihi akrimi mathwahu. Yusuf alayhisalomni akalari
karvondan o'tib ketayotgan savdogarlarga sotish borganda, savdogarlar olib borib Misrda sotganda, Misrning azizi, ya'ni vazir sotib oladi. Yusuf alayhissalomni sotib olib, uyiga olib kelib, xotiniga topshiradi-da akrimi maswahu. Buni oldimizda turishini, ehtiromini qil. Yaxshi qara. Shoyatki keyin bizga manfaat bersa yoki buni biz o'zimiz o'g'il qilib olsak degan ma'noni aytadi. Mana shu yerda karam so'zidan olingan akrimi ma'nosi hurmatini qil, joyiga qo'y degan ma'noni bildiradi. Shuningdek, Qur'oni Karimda arshni ham karamlik sifati bilan sifatlangan. Robbul arshul karim. Alloh taolo karamlik arshning robbisidir. Ana arshni ham Alloh taolo karim deb nomlayapti. Alloh subhanahu va taolo jannati bandalarini sifatlarini aytib maqtab kelib, oxiriga kelib ularga mukofot e'lon qilganda aytadiki, "Va lahum mag'firatun va rizqun karim." Ularga jannatda mag'firat bor va go'zal rizq bor. Mana shu yerda karim degan narsa go'zal, yaxshi, serbaraka rizq bor degan ma'noni anglatadi. Shuningdek, Alloh subhanahu va taolo farishtalarini ham mukarram ekanligini, karamlik ekanligini aytgan. Yaquluna innalloha ittakhaza waladan subhanahu bal ibadun mukramun. Mushriklar aytadilarki, farishtalar Allohning tutingan farzandlaridir. Alloh o'ziga farzand tutib oldi deyishadi. Subhanah, Alloh bundan pok. Balki o'sha farishtalar Allohning mukarram bandalaridir. Ikrom qilingan bandalaridir. Farishtalar Allohning farzandi emas. Shuningdek, Malikatis Saba o'ziga Sulaymon alayhissalomdan maktub kelganda ham qavmiga aytadi: "Qolat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim." Innahu min Sulaymana, innahu bismillahir rahmanir rahim. Hey qavm, hey a'yonlar, menga bir karim maktub tashlandi. Sasib qopsa, hudhud olib kelib tashab ketdi. Qush olib kelib, malika, ya'ni podshoh xotinni huzuriga Sulaymon alayhissalomning maktubini tashlab ketdi. Maktubni olib, o'zini a'yonlarini jamladida haligi Bilqis Malikatis Saba e'lon qilyapti. Hey a'yonlar, menga bir karim maktub tashlandi. Ya'ni qadri ulug' bir maktub tashlandi. U Sulaymondan kelgan. U Bismillahir Rohmanir Rohim deb boshlangan. Ana bir maktubni, Sulaymon alayhissalomni yo'llagan maktublarini ham Qur'oni Karimda karim sifati bilan sifatlanyapti. Shuningdek, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ham shunday degan: "Innahu laqawlu rasulin karim." Qur'oni Karimni sifatlab, bu karamlik bir rasulni qavlidir. Ya'ni Allohdan, Jibril alayhissalomdan orqali qabul qilib olgan, aytayotgan qavlidir. Ana Rasul akram alayhissalotu vasallamni ham Alloh taolo karim deb sifatlagan. Shuningdek, Qur'oni Karimni ham innahu la Qur'anun karim. Bu karamli Qur'on, ya'ni barakotli Qur'on, yaxshiligi ko'p Qur'on, qadri ulug' Qur'on. Biz doim mana shu ism Qur'oni Karimni ismlarining ichida g'olib kelib ketgan. Boshqa ismlari ham ko'p. Hammamiz Qur'oni Karim, Qur'oni Karim deymiz. Yozsak ham, aytsak ham, gapirsak ham Qur'oni Karim, Qur'oni Karim. Qur'oni Karimni karimligi nimada? Demak, xayrotini ko'pligida, in'omini ko'pligida, yaxshiligini ko'pligida, barakotini ko'pligida bo'ladi. Ana mana shunga o'xshash karam lafzi bilan, karam so'zi bilan, karam demak karim sifati bilan Alloh subhanahu va taoloning o'zi Qur'oni Karimda ko'plab narsalarni xo'p sifatlagan. Ana shu demak oyatlardan ikkitasiga alohida to'xtab
o'tishni lozim ko'ramiz. Chunki bu yerda ana shu ikrom ma'nosi, takrim ma'nosi, insonni hurmatlash ma'nosi islom dinidagi demak falsafani, hikmatni o'ziga jamlangan oyatlardan bo'ladi. Shulardan birida Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Va tahqiq, dedi Alloh taolo, biz bani Adamni mukarram qildik. Hurmatli qildik. Mukarram qilishimiz bilan birga ularni quruqlik va dengizda ko'tardik. Va o'zimiz xalq qilgan narsalarning barchasidan afzal qilib qo'ydik, dedi Alloh taolo. Ana mana shu yerda Alloh subhanahu va taolo o'zining karim sifati bilan yer yuzidagi o'rinbosari bo'lmish inson zotini, odam bolasini mukarram qilib qo'yganini butun dunyoga e'lon qilmoqda. Mukarram qilishi ana shu insonni yaratib unga jon berishi, aql berishi, boshqa to'la inson holiga keltirishi bilan birga quruqlik u yerda ko'tarib qo'ydim, deydi. Ya'ni quruqlikda insonni rosa osonlik bilan yurishini ta'minlab qo'ydi va uni og'irini yengil qiladigan, uzoq masofalarini yaqin qiladigan markablarni yaratib qo'ydi. Bu markablar ot, ulov ma'nosida bo'ladimi? Bugungi kunda demak, tez yurar mashinalar, poyezdlar, boshqa narsalarda bo'ladimi? Hammasi Allohni insonni mukarram qilish uchun unga yaratib bergan yengilliklar hisoblanadi. O'sha mashina yoki poyez yoki boshqa narsalarni qilish ilmini ham Alloh taolo bergan. Ana shu narsalarni yasaladigan jismlarni ham Alloh taolo yaratgan. Alloh taolo yaratgan narsalarni Alloh taolo bergan aql va hikmat bilan yuzaga keltirishi bu demak Allohni bergani bo'ladi. Shuningdek suvda ham, dengizda ham ko'tarib qo'ydim, deydi. Dengizda qoida bo'yicha hamma narsa cho'kishi kerak. Lekin Alloh ba'zi narsalarni cho'kmaydigan qilib qo'ygan. Suvni ustida turadigan qilib qo'ygan. Ana shu narsalardan odamlar kemalar yasab, uzog'ini yaqin qilishadi, og'irini yengil qilishadi. Bu ham ularga Allohning ne'mati hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo insonni mukarram qilishini chuqurroq nazar soladigan bo'lsak, insonni yaratishini o'zida uni mukarram qilib qo'ydi. Insonning qaddi qomati, husni chiroyi, tashqi ko'rinishi, a'zolari hammasi karamlik, ikrom asosida, ehtirom asosida, e'zozlash asosida bo'lgan. Dunyoda insondan chiroyli maxluq yo'q. Insonning ko'zi ham o'rnida, qulog'i ham o'rnida, qo'li ham, oyog'i ham hamma doim juda go'zal tarzda. Eng ahsani taqvimda Alloh xalq qilgan. Agar o'ylab ko'raylik, agar ko'zimizni bittasi peshonada bo'lsa nima bo'lardi hozir? Biri joyida turibdi, ikkinchisi peshonaning o'rtasiga o'rnatib qo'yilgan. Shunaqa xunuk bir maxluq paydo bo'lardiki, hech iloji yo'q. Qo'l hozirgi joyida emas, bir oz pastroqdan bo'lsa nima bo'ladi? Yoki oyoq, yoki boshqa holat. Ya'niki hatto tirnoqlarimiz, kiprik qoshlarimiz, hammasi faqat go'zal. Insonni ikromi uchun, insonni ehtiromi uchun, insonni e'zozlash uchun, insonni ulug'lash uchun Alloh taolo tomonidan qilingan karam marhamatdan iboratdir. Alloh subhanahu va taolo shu bilan birga insonni yana boshqa mahluqotlardan afzal qilib, unga aql degan buyuk ne'matini berdi. Bu ham insonni Alloh taolo tomonidan ikrom qilinishidir. Ana shu aql degan buyuk ne'mat orqali inson o'ziga foydani jalb qiladi, zararni daf qiladi va dunyodagi butun mahluqotlarni Alloh taolo unga beminnat xizmatkor qilib qo'ygan, shu aqli orqali ulardan foydalanib, ularni o'zining xizmatida qoyim doim bo'lish uchun choralarni topadi. Ana insonni aqli uni boshqa narsalardan ko'tarib turgan bo'lsa ham, insonni yanada e'zozlash uchun, yanada ikrom qilish uchun, yanada ulug'lash uchun
Alloh subhanahu va taolo insonni aqlini peshlab turish uchun diniy ta'limotlarini yuborib turishni ham iroda qildi. Insonni ikromi uchun ulardan birini payg'ambar qilib tanlab olishni iroda qildi. Insonni ikromi uchun ularga ilohiy kitob tushurishni, shariat joriy qilishni, ikki dunyo baxt saodatini ta'minlovchi ta'limotlarini majmuasini yuborib turishni iroda qildi. Inson zotidan nabiylarni tanlab olinishi inson zotini ulug'lashni bir namunasidir. Inson zotiga ilohiy kitoblarni nozil qilinishi insonni Allohning eng mukarram maxluqi ekanligini namunasidir. Ana Alloh subhanahu va taolo mana shu tarzda yana o'sha oyatda va razaqnahum minat tayyibat pokiza narsalar bilan rizqlantirdik deydi. Insonni rizqi faqat pokdir. Boshqa mahluqotlar nima ko'rinsa yeb ketaveradi. Axlatnimi, boshqa narsalarnimi, farqi yo'q. Lekin insonga faqat pok, faqat foydali, faqat ehtiromli, faqat yaxshi, faqat go'zal narsalarni Alloh rizq qilib beradi. Mana shu narsalarning hammasi insonni mukarram ekanligi, aziz ekanligi, Allohning maxluqatlari ichida eng afzal ekanligi. Bu yerda bani odam, inson deyilyapti. Mujarrad inson bo'lsa shu ikromga sazovor. U qaysi dinda bo'ladi, qaysi millatda bo'ladi, qaysi tilda gapiradi, qaysi jinsda bo'ladi farqi yo'q. Odam nomi bo'lsa, inson ismi bo'lsa mana shu ilohiy takrimga sazovor. Mana shu ilohiy ikromning egasi hisoblanadi va inson mana shu ikromga o'zini, demak, sazovorligini bilib shunday ikrom qilgan Robbisini shukrini keltirish mas'uliyatida bo'ladi. Ikkinchi oyat Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimdagi mashhur oyatlaridan bo'lib, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila li ta'arafu, inna akramakum indallohi atqakum. Inson zoti hammasi mukarram, hammasi e'zozlangan, avvalga aytib o'tirgan. Endi o'sha mukarramlarni ichida mukarrami kim? Ulug'langanlarni ichida ulug'langan kim? Afzallarni afzali kim? Mana shu oyat belgilab beradi. Bu ham yana ey odamlar deyapti, ey mo'minlar degani yo'q, ey musulmonlar degani yo'q, ey odamlar deyapti Alloh taolo. Biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratib ko'paytirib qo'ydik. Xalqlar, qabilalar qildik. Turli xalq, turli qabila bo'lishdan maqsad nima? Bir-biringiz bilan tanishish. Lita'arafu, o'zaro tanishishlaringiz uchun, o'zaro hamkorlik qilishlaringiz uchun, yer yuzini obod qilishda bir-biringiz bilan yordamlashishlaringiz uchun, urushish uchun emas, bo'g'ishish uchun emas, bir-birini o'ldirish uchun emas, bir-biriga yomonlik qilish uchun emas. Insonlarning yaratilishi, qabila va xalqlarga bo'linishi, turli shakllarga, ranglarga bo'linishi dunyoni obodligi uchun, insonlar bir-biri bilan tanishishlari uchun, insonlar bir-birlari bilan o'zaro hamkorlik qilib, insoniyat birodarligi asosida dunyoni obod qilishlari uchun. Ana inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida sizning eng hurmatligingiz, eng taqvodoringiz. Ana taqvodor bo'lgan inson eng mukarram insondir. Allohning aytganida yurib, qaytarganidan qaytgan, barcha yaxshilik ishlarini qilib, yomonlardan chetlangan, o'zi uchun, oilasi uchun, mahalla ko'y, qavmi qarindosh, yurti, vatani, butun insoniyat, butun maxluqot uchun yaxshilik qilgan insonlar Allohning akram bandalaridir. Yomonlikdan qaytganlar Allohning akram bandalaridir. Ana shu ma'noda siz bilan biz mo'min musulmonlar, ummati Muhammadga mansub kishilar doimo taqvoda bo'lishimiz, Allohni bizni ikrom qilib qo'yganiga shukrni o'rnida keltirishimiz kerak. Mana shu ikrom, mana shu ulug'lash, mana shu karimlik sifati, demak, Rasuli akram alayhisolatu vasallamning o'zlarida, shaxslarida mujassam bo'lgan. Karimlik deydi
ruhiy tarbiya mashoyixlari bir narsani beg'araz o'zini ko'nglidan chiqarib xursandchilik bilan sarflashdir. Agar birov bir mor sarflashdan birovni maqtovini yoki tanqidini maqtovini jalb qilish, tanqidini rad qilish niyatida bersa u karim bo'lmaydi. Birov juda ko'p pul sarfladi, maqsadi odamlar gapirsin deyapti. Demak u karim emas. Birov juda ko'p pulni birovga beryapti, ha, shuni tili tiyilsin, mani so'kmasin deyapti. Demak bu ham karim emas. Karim kim? Karim beg'araz. Beg'araz orqasidan hech narsa kutmaydi. Tabiati shu o'zi, bermasa turolmaydi. Haligi berayotganda izirlanmaydi ham. Sanab qanchasi qolyaptiki, bu yoqda deb cho'ntagiga qarab ham qo'ymaydi. Tabiati karam bilan to'lgan. Osonlik bilan, xursandchilik bilan o'sha bergan puli o'zining qo'lida qolmay birovga o'tsa boshi osmonga yetkazadigan darajada xursand bo'lib ketadigan odamni karim deydilar. Majburiyat orqasidan bersa, boshqa bo'lsa unda bo'lmaydi. Ana karam mol-u dunyo ma'nosida bo'lsa, buni arablar jud deyishar ekan. Endi karam birovni jazolashga uni demak adabini berib qo'yishga o'ziga qarshi qilgan ishlari uchun kuchi yeta turib karam ko'rsatganini afu deyilgan. Bir odam ikkinchisiga yomonlik qildi. Yomonlik ko'rgan odamni kuchi yetadi, imkoni bor. Haligi yomonni ushab kaltaklaydimi, jazolaydimi, nima qilsa qudrati yetib turibdi-yu, shu bechora bir endi shu narsani qilib qo'yibdi-da, men kechirdim deb hech narsa orqasidan kutmasdan kechirib yuborsa, ana bu karam bo'lar ekan, buni afu deydi ekan. Endi birovga yaxshilik qilaman deb pul sarflamayapti, kechirimi ham yo'q, jonini qiynayapti. Birovga yaxshilik qilaman deb jonini qiynayapti, yo'lib yuguryapti, qandaydir xavf xatarga o'zini qo'yyapti. Maqsadi beg'araz birovni og'irini yengil qilish, yordam berish. Buni shijoat deydilar ekan. Ana insonda karam sifati turli holatlarda bo'lish. Mana shu sifatlarning hammasi Rasul akram alayhissalotu vassalomda o'z aksini topganida. Biz shijoat bu afuni oldini o'tganimiz uchun mol ma'nosida, mol-u dunyo sarflash ma'nosidagi karamga to'xtalarmiz. Rasul akram alayhissalotu vassalom deyiladi sahih rivoyatlarda. Tabiatan javod inson edilar, ya'ni o'ta karamlik sahiy odam edilar. Shu bilan birga Ramazoni sharif kirib kelsa, kana ajvadan nasi min ar-rihil mursala. Javodlikda mol pul topganini sarflab odamlarga berishda esib turgan shamoldan ham tez holga kirardilar. Ramazoni sharifda Jabroil alayhissalomga Qur'onni arz qilardilar. Qachon Jabroil u kishining huzuriga kelsalar, sahiyligi yana ziyoda bo'lib ketardi. Tabiatlari shu. Boshqa bir hadislarda o'zlari aytadilar, agar Alloh menga Uhud tog'ini tillo qilib bersa, Uhud tog'ini ko'pchilik ko'rgan, hajga, umraga borganlar, katta tog'. Shu katta tog'ini menga tillo qilib bersa, kechqurungacha ulashib bo'lib uyimda donaksa qolishini xohlamayman deydilar. Tog'day tilloni bir kunda ulashib bo'lib o'zlari uchun donakchalik tillo qolishini xohlamas ekanlar. Ana karam. Ana odamlarga mehr muhabbat, ularga yaxshilik qilish ishtiyoqi. Rasul akram alayhissalotu vassalomning karamlari cheksiz bo'lgan. Rubayya binti Muavuz degan sahobiya ayol rivoyat qiladilar. U kishiga otasi bir kichkina idishga Rasul akram alayhissalotu vassalom yaxshi ko'radigan sabzavotni solib, Rasulullohga olib borib ber deb sovg'a tariqasida qissa deydi, bir tarraga o'xshagan narsa. Shuni solib olib borib beribdi. Qiz olib borib berib, Rasulullohga uzatib, buni otam menga berdi deb uzatgan ekan, to'xtatib turib, Rasululloh hovuchlab mana shunday qilib dedi, hovuchlab ikki hovuchlari to'la tilla taqinchoqlarni olib menga berdilar.
2-3 dona tarrani demak qaytarim tovog'ini qaytarish ma'nosidagi gap. O'zlarining hovuchlarida shunday qilib olib haligi qizga to'kibdilar. Taqinchoqlar tillo. Ana karam. Yana bir ayol, Salama degan ayol aytadilar, men borganimda Rasulullohga bir narsa hadya qildim. Menga bitta vodiyni o'lchatib berdilar dedilar. Olsang yashu dedi. Bunaqa mavqiflar Rasul Akram alayhissalotu vasallamning hayotlarida nihoyatda ko'p o'tgan. U kishini madrasalarida yetishib chiqqan sahobiylar, ulardan keyingi tobiinlarning hayotida bunaqa narsalar har qadamda uchraydi. Hazrati Usmon ibn Affon radhiyallohu anhuning savdo karvoni, bitta shaxsni o'zlarini savdo karvoni Shomdan keldi, Madinaga yetib keldi. Karvon kelganda hamma yoq to'polon bo'lib ketadi. Endi har bir yilda sanoqli ravishda karvon keladi, hamma kutib turgan bo'ladi. O'sha karvondan o'zini ma'lum muddat, yarim yil undan-bunda tirikchilik uchun kerakli narsani sotib olishi kerak. Karvon kelib tushgandan keyin chakana savdogarlar yopirilishib kelib, endi karvonni ochaylik, biz mana sizga ustiga buncha beramiz deyishdi. Yo'q, menga ko'proq beraman deyishgan. Unaqa bo'lsa biz ham sizdan ko'paytiramiz, undan ham ko'p beramiz. Yo, biz undan ham ko'p berga va'da qilishgan. Uzoq gapdan keyin odamlar yana keyin hayron bo'lyapti, menga qaray. Madinada bizdan boshqa savdogarlar yo'q. Savdogarlar yo'q. Biz sizga bir necha marta molingizni ustiga pul beramiz desa, yana menga ortiq bergan beraman deydi deb aytyapsiz. Bu nima o'zi desa, menga Alloh birni bersang, yuzini beraman degan. Karvonni hammasi Madina ahliga sadaqa bo'lib beringlar dedilar. Bir karvon to'la bir shaharni yarim yillik hojatini qondiradigan bo'lsa ajoyib emas. Mol-mulkni hech narsasiz. Alloh bergan va'da menga yetadi. Xizmatkorlar bo'lib beringlar, aholi olib ketaversin dedi. Bunaqa holatlar nihoyatda ko'p. Jumladan keyingi kichik avloddan Abdulloh ibn Ja'far. Hazrati Ja'farni Abdulloh degan o'g'illari, Rasulullohning amakivachchalarining o'g'illari. U kishi ham juda karamli zot bo'lganlar. Rivoyat qilinadiki, Abdulloh ibn Ja'far ulug' zot bo'lganlari uchun, Rasulullohning oli baytlaridan bo'lganlari uchun bir tarafdan xushomad, bir tarafdan yana qandaydir bir g'arazlar bilan bo'lsa kerak, Yazid ibn Muaviya o'sha vaqtdagi davlatni boshlig'i sonsiz sanoqsiz katta bir hadiyani Abdulloh ibn Ja'far radhiyallohu anhu ga Madinai Munavvaraga yuborgan ekanlar. U kishiga kirib shunaqa boshliqdan sizga buncha mol keldi, ko'chada turibdi deganda ko'chaga chiqib odamlarni chaqiringlar deb hammasini bo'lib tarqatib o'zlari quruq uyga kirib ketgan ekanlar. Ko'rganlar aytadiki, o'shuncha moldan birorta danakcha narsa Abdulloh ibn Ja'farni uyiga kirmadi deydi. Bir shoir kelib Abdulloh ibn Ja'farni madhida she'r aytibdi. She'r aytsa, odamlarini chaqirib, bunga buncha tuya, buncha ot, buncha qo'y, buncha tilla beringlar. Ko'p narsa endi. Keyin odamlar, siz qanaqasiz o'zi axir? Bu bitta qora odam ikki qimmat she'r aytdi, shuncha narsani berib yuborasizmi? Desa, buni o'zi qora bo'lsa ham she'ri oq. Biz bunga zamon o'tishi bilan tugab ketadigan narsani berdik. U bizga doim rivoyatlarda yuradigan she'rni hadya qildi degan ekanlar. Doim esda turadi. Keyin ham odamlar esda yuradi. Biz bergan narsa so'yiladi, yeyiladi, ketadi, tugaydi. Boshqa gap yo'q. Karamlari ziyoda bo'lganidan Abdulloh ibn Ja'far radhiyallohu anhu ga ba'zi vaqtda yaqinlari ta'noyam qilar ekan, isrof qilyapsiz, shuncha degan bo'ladimi? Sal bir hisob kitobini qilsangiz bo'lmaydimi? Deganda aytar ekan, Alloh taolo meni bir narsaga o'rgatib qo'ygan.
Men hem adamlarını şu narsaga o'rgatib qo'yganman. Agar men odamlardan kesib qo'ysam, Alloh mendan ham kesib qo'yarmikin deb qo'rqaman deydi. Ya'ni Alloh menga o'zi ne'mat berib o'rgatib qo'ydi. Men Alloh berganini odamlarga berib, odamlarni o'rgatib qo'ydim. Agar odamlarga bermay qo'ysam, Alloh ham menga bermay qo'yarmikin deb qo'rqaman der ekanlar. Ana, mana shunday karamlik zotlar mu'min musulmonlar ichida doim bo'lib kelgan. Doim bo'lib kelgan. Bevaga, yetim yesirga, muhtojga, oddiy insonlarga, do'stlariga beg'araz yordam ko'rsatish. Allohning roziligi uchun topganini baham ko'rish, ularni boshini silash, og'irini yengil qilish, yupunini usti boshlik qilish, ochini qornini to'yg'izish, hammasini o'zlari uchun sharaf deb bilganlar. O'zlarini oddiy vazifalari, burchlari deb bilganlar. Ularni taqdim qilishdan orqadan hech qanday madh, hech qanday demak boshqa bir g'arazlari bo'lmagan. Mana shu sifatlar siz bilan biz bugungi kunning mu'min musulmonlarida bo'lishi kerak. Elda, yurtda, xalqning ichida ana shunday yordamga muhtojlar bo'lsa, demak yetim yesirlar bo'lsa, kam ta'minlanganlar bo'lsa, ularga karam ko'rsatish moli borlar. Puli borlar, imkoni borlarni vazifasi hisoblanadi. Hammamiz karam sifati bilan o'zimizni nasibamiz yetganicha sifatlanish harakatida bo'lishimiz, mana shu narsani demak hayotimizga tatbiq qilish foydadan bo'lishimiz kerak. Zotan karam ko'p yaxshiliklarning asosi ekanligini ko'rdik. Karam karim insonni Allohga mahbub qiladigan sifat ekan. Karam karim insonni bandalarga mahmud qiladigan narsa ekan. Karam bu dunyoyu oxiratni baxti saodati ekan. Karam barcha yaxshiliklarni boshi ekan. Ana shu e'tibordan biz bu narsaga alohida e'tibor berishimiz kerak. O'zimizni karam sifatida bilan sifatlanish uchun qo'limizdan kelgan barcha choralarni ko'rishimiz kerak. Bu borada kelgan oyat karimalarni yaxshilab o'rganishimiz, hadis shariflarni yaxshilab o'rganishimiz kerak. Rasul akram alayhissalatu vasallamni karamni madhi to'g'risida, karimlarni maqomi to'g'risida aytgan hadislari nihoyatda ko'p. Shulardan birida aytadilar: "Innalloha tayyibun yuhibbut tayyiba. Innalloha nazifun yuhibbun nazafata. Innalloha karimun yuhibbul karam." Alloh xushxoldir, xushxollikni yaxshi ko'radir. Alloh pokizadir, pokizalikni yaxshi ko'radir. Alloh karimdir, karamlikni yaxshi ko'radir. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida shunga o'xshagan ma'nolar, karamni ta'riflash, karimlikni ulug'lash ma'nolari nihoyatda ko'p. Bularni o'qishimiz, o'rganishimiz, karam bilan mashhur bo'lgan zotlar azizlarimizning hayotidan namunalarni o'rganishimiz va o'zimiz bir-birlarimizga aytib, bu narsani yo'lga qo'yish harakatida bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini karam sifatidan yetarlik nasibador bo'lishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Al-Hakim so'zi hikmat degan mastardan olingan bo'lib, hikmatning ma'nosi isloh qilish uchun man qilmoq. Ya'ni yaxshilik yo'lida bir narsani man qilmoq.